Alanlar Media təqdim edədi. Tilimizde icatları yaxşı, bundan hem yaxşı bulsun. Sevinç, sevdim, Ahmet Tilimen, 100 milyon bulsun. Hafta oldu diyeyim, halası. Ahmet Tilimiz, bana çok hanekem bile teşvik ettirdik. Teklif için kötü rahmet. Rahmet. İlahım Ahmet'ini bilsin, zor. Keyingil bundan hem kobra, 3 gün, 4 gün kanserde hoş nasip olsun. Uzun çiroyli çıkışlara, güzel xonishlari bilan xalqimizni mehr muhabbatini qozonib ulgurgan xonanda Sevinç İsmoilova bo'ladi. Sevinç İsmoilovaning ilk konserti. Meni tilagim shuki, bugun xalq oldidan o'tadigan imtihonida omad tilayman, yuzi yorug' bo'lsin. Konsert juda ham go'zal bo'lib o'tishini istayman. Mana Olov Nur media studiyasining hamkorligida konsert tashkillashtirilgan. Olov Nur medianing ishlariga omad tilayman. Xudo xolasa, men ham keyingi yil Olov Nur media bilan konsert qo'yaman degan niyatim bor. Xudo xolasa, Sevinchxonga omad tilayman. Konserti go'zal o'tsin, ustozlarining yo'lini bersin. Bar davom bo'lsin konserti. Rahmat. Mana bugün Sevinç İsmoilovaning konsertiga biz ham taklif qilinganmiz. Mana tashrif buyurdik. Nasib bo'lsa shu san'atkor qizimizga ham omad tilaymiz. Fayzini bersin. Konsertlari zo'r bo'lsin, ko'tarinki ruhda fayzi bo'lsin. Kelajakda bundan ham ko'p kunlar konsert qilishimizga nasib qilsin. Olov Nur studiyasi. Olov Nur studiyasi bugun nafaqat Sevinç İsmoilova bilan juda ko'p san'atkorlar bizlar bilan yiliga mana shu katta san'at saroyida tomoshamiz, konsertimizni qilamiz. Shunday ekan, Olov Nur studiyasiga ham biz o'zimiz omad, muvaffaqiyat tilab qolamiz. Hamma vaqt shunaqa xizmatda yursin. Charchamaydi sizlarga. Sevinç xonim İsmoilovaga xudoning nazari tushgan baxt nasib. Konsertlari yaxshi o'tib, kelasi yil muxlislar soni ortib, yana ko'p kunlar konsert berish baxti nasib. Almasam ölemem dedi, ben seni alamam dedi, almasam ölemem dedi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun Sevinç İsmoilova singlimizning konsertida tashrif buyurganmiz. Ularni konsertiga sababchi kompaniya Olov Nur kino kompaniyasiga ham omad tilaymiz. Olovdin aka, omad. Mana o'tgan yil bizniki bo'lgandi, bu yil mana yilni boshida Sevinç xonimniki bo'lyapti. Omad sizga ham yuzlab, 200lab, 500lab konsertlarni berish sizga nasib qilsin. Va hamma san'atkorlarga ham omad. Mana shunaqangi faizli va nima deydi? Bir ajoyib sahnalarda turish hamma san'atkorlarga nasib qilsin. Barcha san'atkor do'stlarimizga, ustozlarga, hamma-hammasiga omad. Omad tilaymiz, baxt tilaymiz. Xudo xolasa konsert zo'r tarzda o'tishini tilaymiz. Premyeralar ketma-ketligi xudo xolasa davomli bo'lsin. Konsertga omad tilaymiz. O'ziga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Bir qo'jikka, bir mardona ishqinda bo'lib divona
ishqında bolib devona men seni alaman dedi almasam ölemen dedi men seni alaman dedi almasam ölemen dedi Surxondaryo tomonda meni bog'lab gap atadi yomonda Xorazmdan salom aytdim salomda Qo'shiq aytib keldim seni tomona Qashqadaryo Surxondaryo Assalomu alaykum, biz tomosha qilgan qora ko'zlar, qora qoshlar, omonmisizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar. Bugun ajoyib kun, bugun o'tmas kun. Bugun elimiz suygan san'atkor, estradamiz yorqin yulduzi, latofatli hamda dilbar Sevinch xonim Ismoilovani ilk yakkaxon konserti. Yana qayerda? Xalqlar do'stligi saroyida. Ne-ne ustozlar chiqqan sahna, ne-ne san'atkorlari, demak, butun olamga, Markaziy Osiyoga mashhur qilgan sahna. Ilohim, mana shu konsert fayzli bo'lsin, barokatli bo'lsin. Sevinch xonim martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Xalqimizga yana ham yoqimli, yana ham nima deydi, dilni yoqadigan, o'ziga o'xshagan olov qo'shiqlarini taqdim qilib charchamasin. Avvalambor ushbu konsert tashkil qilgan Olov Nur Media ga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Olov Nur Media har doim, demak, mana shunaqangi o'sib kelayotgan, yangi chiqayotgan juda ko'p san'atkorlar kashf qilishiga xizmat qilgan studiya. Ilohim Olov Nur studiyasini ham omadini beraversin. Martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Safi kengaysin, doirasi kengaysin. Markaziy Osiyo, dunyo, demak, qatorida katta-katta san'atkorlarni yoritib yuzaga olsin. Sevinch Ismoilovaga omad tilaymiz. Olov Nur Mediaga esa gap yo'q. Avvalambor assalomu alaykum. Bugun mana Sevinch xonning ilk konsert dasturidamiz. Hisobot konsert dasturi deymiz. Asli xorazmli. Bitta joydanmiz va shaxsan o'zim juda ham xursandman. Qisqa fursat bo'lishiga qaramasdan xalqni mehrini qozonishga ulgurdi deb hisoblayman. Chunki asosan yoshlar juda ham yaxshi ko'rib tinglashadi, maroq bilan raqsga tushishadi, yaxshi ko'rishadi va bu qizning bitta xislatini yaxshi ko'raman, doimo tabassum bilan yuradi va doimo harakatda, intilishda to'xtab qolishi yo'q, yangilik, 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 ayniqsa voha xalqi juda ham sevib tinglaydi. Bu mana konsert dasturida, ilk konsert dasturida boshlovchilik bizning zimmamizga tushgan ekan. Adashmasam, hamkasb chekimizga tushgan ekan. Xursandman. Juda ham xursandman, chunki bu muqaddas dargohni juda ham yaxshi ko'raman. Ustoz ijodkorlarimiz shu muqaddas sahnaga chiqishgan, xalqni qalbini, mehrini qozonishgan va bizga ham avvalambor nasib qilib turganidan, bizni ham hissamiz qo'shilayotganidan juda ham xursandman. Mana hamkasbimiz bilan birgalikda olib boryapmiz Hamzaxon bilan. Haqiqatda bugungi kunda bilasizmi, avvalgiga nisbatan hozir tanilish, xalqni mehr muhabbatini qozonish juda qiyin. Chunki ijtimoiy tarmoq bor, televideniya bor, gazeta bor, boshqa-boshqa bor va san'atkor ham ko'p shunga yarasha. Chunki iqtidor egalari, iste'dodli yoshlar juda ko'p. Shuncha iste'dod orasidan yorib chiqib xalqni mehrini qozonish va mana bunday katta muhtasham san'at saroylarida konsert dasturi berish hammaga ham emas. Shuni eplaptimi? Demak, u juda ham harakatchan va juda ham qobiliyatli, iste'dodli, xalqni mehr muhabbatini qozongan. Sevinchi ijodini, qo'shiqlarini shaxsan o'zimiz ham yaxshi ko'rib tinglaymiz. Buxorolikman. Bizning Buxoroning to'ylari ham Sevinchni qo'shiq, umuman Xorazm qo'shiqlarisiz bizning to'ylar o'tmaydi. Shuning uchun befarqmasman, sevib eshitamiz qo'shiqlarni. Bugungi konsert dasturi juda ko'tarinki ruhda va yana bir bor xalqni mehrini chuqurroq egallashini tilakdoshimiz. Hayajondan hozir bilasizmi, mana yarami tirnab qo'ydingizda. Boya ma'rifat bilan mana shu konsert ochilishida odatda biz ma'rifat bilan bir-birimizni yo'l-yo'lakka tushunib ketamizda, qarashimizdan tushunib. Ancha yillik hamkorligimiz, partnyorligimiz bor. Lekin mana shu bugungi konsertni ochilishda chiqib gapiradigan gapimizni, o'qiydigan she'rlarimizni shaxsan meni talabim bilan, taklifim bilan bir 10 martacha takrorladik chiqishdan oldin. Chunki hayajon bor, xayol joyida emas, xayol boshqa yerda. So'z kelmayapti deyaptilar. So'z ma'rifat
kelmayapti xayolimga, yodimda qolmayapti. Yana bitta qaytaraylik, yana bitta qaytaraylik deb. Bu albatta hayajondan, lekin ertangi bo'lib o'tadigan o'sha katta milliy tanlovda ham mangami yoki boshqa hamkasblarimizga nasib qiladimi? Kimga nasib qilishdan qat'iy nazar, shaxsan men xursand bo'laman. Bu ijodkorning ijodiga bo'lgan bir katta ehtirom, e'tirof deb o'ylayman. Buni ham tashkilotchilarga minnatdorchilik bildiraman. Allohim, Allohim, boringa shukr, yaratgan yetkazgan bergan kuningiz, senga ne'matlaringa shukr etamiz. Behisob yaratgan shukr bo'lsin, o'zingizga ham sanolar bo'lsin. Bugungi konsert yaxshi o'tsin, fayz bo'lsin, Xudo yuboradi, fayz berish qizimizga, mashina hamda san'atkorlarga, xalq sevgan, hurmat qilgan yildi e'tibordagi hurmat va xizmat asan qila qatarsin. Hammamiz sog'-salomat bo'lsin. O'sha hamin tishana. Siz qo'chqonsiz. Siz esa qo'loqsiz. Shunda quyon bo'ridan qo'rqmasdan, hayiqmasdan, burkmasdan ko'zini lo'q qilib bo'riga qarab, "Ey bo'ri, meni yeguncha sabzimni ye" debdi bo'riga qarab. Lab bo'tekisagan orqa tepteksagan. Oxirgi paytlarda shu xonandalarimiz shu navoshovni sog'inishgan shekilli konsert dasturlariga taklif qilishyapti ahroriga. Shu bir chiqish qilib bering. Muxlislar bizni qo'shiqlarimiz aytsin deb o'sha Gulinur konsertida ham bu narsa ijro etildi. Bekzod Ismoilov konsertida, Maqsid Utimurodov konsertida ham. Mana bugun nasib qilgan ekan, demak, Sevinch Ismoilovning ilk yakaxon konsert dasturida navoshov degan alohida bir bo'limi bor. O'sha tomoshabinlar orasidan haqiqiy muxlislarni chaqirib o'sha qo'shiq aytib uchun musobaqa uyushtiramiz. Qanaqadir ma'noda o'sha duel elementlari ham bor va albatta g'olib taqdirlaymiz. Ovoz qayerdan chiqadigan deyapman. Kunobga buratgan bo'lsa aytib bosmang. Tashqariyo. Surxondaryo tomonda mana qizlar. Thank you.
Bundan ham yuqori darajadagi erishing, sizga yaxshi ko'raman.
hurmat qilaman va yana ham hurmatim oshdi. Siz bilan birga ishlab maza qildim. Xudo xolasa, omad, ijodiy parvoz. Rahmat. Rahmat. Mən yəni təsir qoşdum. Burda da etdim. Oldu, oldu. Vay. İkinci mənə gəlmişdiniz. Mənə bax. Mənə Sevinç, Sevinç'i yaxşı günü bilən, hamilə təbrikləyəm. Güləm, kənsək hamiləyəm. Mazar təbrikləyəm, güləm, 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 güləm. Bitti, qarşı bulsun. Keçə şunluq həyəcan küçülü edir. Bununla həyəcan yox. Aytsam, heç kim heyəcan yaptım. Bu ne qədər mənə həyəcan yox. Bugün şun çəkiyim. Mən zətini bıraq seçim. Boşuna gəl, bıraq seçim. Mən gəl zərət verir, deyot. Zərət, desəm. Zərət verir. Sizə qaldı deyişdi, ayrım qızları. Qozumu şunaqa yumub, şunaqa aç günümcə otub getdi vaxtı şanasın. 5 ay kütkən bilsən konsertimin kününü, 5 ay həyəcanlarını qulamasından kütkən bilsən, 5 ay qozumu şunaqa yumub aç günümcə otub getdi. Birinci konsert, müxlislər gələrmi ki, asosiy müxlisləriz var bir tanış ki, Xorazmdə bu xələ. Gələrmi ki, xəriklərəm buldum, yox, rəsən etdi. Yox, xuddi mənə həyəcanla aytganımdı ki, xadik bulmadı. Çünki, biləsmi, bunu mənməndikəm, yoyməsli gizli soruqəm bulardım. Nə qədər qalbım? Xaması yaxşı bulardı. Xaması zor bulardı. Sən ulanı yaxşı qorursan ki, ulayam səni şunaqa yaxşı qoradı. Ulanam qob yaxşı qoradı, maşı qalbım. Doktorda deyəm. Xəri ilə qarşıq yaşına rəcəyi qırdasın mı? Bəlkəm, 2 aydan ki, yana konsert görüşümüz mümkün. Bəlkəm, 2 ildən keyin buluşu mümkün. Bunu əndə Allah bilədi. Mənə qarasayız, qazı yana davam etdirmək üçün mən qəsirdim. Bu oldu, bunu ki, ingizdə abizət ilə aytamız. Nəmə dediniz? Bir günlük konsert qobçilik aytdı. Bir günlük konsert qısqa boladı, qısqa boladı, qısqa boladı. Deyişdi, ləkən, biləsmə, oşə gəb, kəmçiliksiz insan yox, kəmçiliksiz həyat yox, xəmələrsə oşə kəmçiliki bilən gözəl. Uyuləyəmən ki, bugün konsertimizdən, əgər nəşin çəməşdə kəmçiliklər bu, siz nəşdə yəni gözəli buldu. Kəmçilik bilən zor qələr. Nəyin zor buldu, xıda gəşkür. Əndi mənə ayət yaptılar, qobçilik müxlislərimiz bilməsəm. Sevinç, baya Osman Navrozov kəyəm bu səvalını verdim, Canab Rasul kəyəm, yonarlıq çıxatdan Sevinçlər gə oxşaydı, sizdən keyin çıxıb gələdən yaş icadqar, duet güyləş barəsində ulan bilən, xudu şu yonarlıqdə. Bugün ozı bizə yəngi duetimizini kuylədik, sal başqa çara yonarlıqda kuylədik, ləkən albəttə niyyətim bar, xəm ustaz, Xəm ağamız, Canab Rasul bilən, Osman Navruzov, xuləs xəmə-xəməsi bilən bəlkəm yəngiliklə xəli oldumda sələn başqa şey yəngiliklə kütüb durgəndir. İndi siz şaşıb xəmə soğulub yürməyində. Az gələ kütüş gələyədə, az gələ kütüş gələyədə. İndi aytəyəb mən bu, aytəb olmuydu, moşd 2 aydan ki, yana yəngi konsert. Elə, xəmiyyətiz gedin, sağ olayım. Sizə fəqət yaxşı başqalar qalaxsın.